bo'ka tumanining achamayli fayz mahallasida istiqomat qilgan oltmish besh yoshlardagi abdusamad abduraimov va uning xotini inobat jo'rayeva yigirma beshinchi dekabrga o'tar kechasi vahshiylarcha o'ldirib ketildi bu haqida ozodlikka xabar bergan bo'kalik manbaga ko'ra ularning jasadi o'z uylaridan ancha olisdagi tut qator orasidan topilgan yigirma beshinchi dekabr kuni ertalab bo'kadan sirdaryoga chiqib ketishdagi yangi hayot mahallasi yo'li chetidagi tut qator orasidan cholu kampirning o'ligi topilgan mahalla faollaridan biri bo'lgan tanishimning aytishicha abdusamad akani ham inobat opani ham tanib bo'lmas darajada chavaqlab tashlashgan ekan dedi manba manbaning aytishicha qotillar choli kampirni avval o'ldirib keyin yo'lga tashlab ketgan bo'lishi mumkin hozir abdusamad akaning uyi tomonga o'tib keldim melisa bosib ketgan uyga kirgani qo'yishmayapti aytishlaricha uyning eshiklari ochiq qurflari buzilgan ekan qotillar avval uyni tunashgan keyin cholu kampirni o'ldirib ularning o'zlarini mashinasida olib chiqib ketishgan deyishyapti melisalar barmoq izlari va boshqa ashyoviy dalillar izlashyapti deydi manba achamayli qishlog'ida istiqomat qiluvchi boshqa bir manbaning aytishicha qotillar qassoblik bilan shug'ullanadigan abdusamat akaning uyiga talonchilik maqsadida kirgan bo'lishi mumkin bu eru xotin uyda yolg'iz yashardi o'zlarining farzandlari yo'q bitta qizni asrab olishgan edi u ham er qilib ketgan cholu kampir ikkalasi bokaning bozorida go'sht sotardi o'ziga ancha to'q oila edi xudo rahmat qilsin yaxshi odamlar edi dedi manba toshkent viloyati prokuraturasidagi ozodlik manbasi shunday voqea bo'lganini tasdiqladi hozir prokuratura viloyat ichki ishlar boshqarmasi oyoqqa turgan qotillar abdusamad abduraimovning mashinasini olmaliq yo'lidagi qorachiroq mahallasi yaqiniga tashlab ketishgan ayni paytda mashina ekspertizadan o'tkazilmoqda bu ishni tergov qilish uchun maxsus guruh tuzilgan birinchi taxminimiz bosqinchilik va qotillik bo'lgan dedi prokuratura mulozimi o'tgan yillar davomida toshkent shahri viloyati va farg'ona shahrida yolg'iz qariyalarni tunash va ularni o'ldirib ketish holatlari juda ko'p bo'lgan toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi o'tgan yili bir yil mobaynida toshkent shahrida yolg'iz pensionerlarni tunash va o'ldirish holatlari soni o'ttizdan oshganligini xabar qilgan edi rasmiy ma'lumotlarga ko'ra jinoyatlarning aksariyati hali ochilmagan bo'lsada lekin bir necha kishi qo'lga olinib sud qilingan jumladan o'tgan yilning sentyabr oyida toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha sud mirzo ulug'bek tumani ahillik mahallasida yashovchi sakson besh yashar lyubov odilovani bo'g'ib o'ldirib uyini tunagan shaxsni o'n to'qqiz yilga ozodlikdan mahrum qilgan edi toshkentda yolg'iz qariyalarni tunash holatlari dastlab ikki ming o'n birinchi yilning boshida qayd qilingan bo'lib bir xil ssenariy asosida bir qancha guruh harakat qilgan